Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlarim, hammaga xayrli kun. Mana biz ham musofirlikdagi yana bir xayrli kunimizni boshlab oldik. Peterda kunlar ancha isib qoldi, bizda hovli ishlari davom etmoqda. Xo'jayinim parnikni tayyorlab berdi. Parnik chit-chitlariga har xil ko'katlardan ekib chiqdim. Shvet, kinza, petrushka, salat bariga, rediska, shunaqa ko'katlardan ekib chiqdim. Qolgan joylariga mana shu oyning o'rtalari yo oxirida havoga qarab pomidor, bodring ko'chatlarini olib keladi. Shularni ekamiz. Qulupnay chetlarini yumshatib chiqdim, yovvoyi o'tlarni yelib tashladim. Xullas, bizda mana shunday bahoriy ishlar avjida. Ha, aytgancha, hamma aziz opa-singillarimizni Fayzli Beka Telegram kanalimga taklif qilaman. U kanalda biz ayollar bir-birimiz bilan fikr almashib, bugun qanaqa taom tayyorladik, shularni rasmlari va retseptlari bilan bo'lishib, yana biz ayollarga kerakli mavzularda yuz parvarishi, to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri ovqatlanib sog'lom ozish, uy tozaligi, xullas shunaqa mavzularda bir-birimiz bilan fikr almashamiz. Barchangizni Fayzli Beka Telegram kanalimga taklif qilaman va sizlarni kutib qolaman. Xo'jayinim daraxt taglarini yumshatib, chirindi berib chiqyapti. Video oxirida er-xotin dam oldik, o'z-o'zimizga dam berdik va xo'jayinim menga o'z dil izhorlarini qo'shiq orqali aytib berdi. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Video sizga yoqsa, like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Soydan ham chiroylisan, soydan ham, oydan ham chiroylisan.